Ana. Dengiz sathidan 3350 metrda Zamit cho'qqisiga ketaverishda, o'zi ham og'ir ekan. Qanaqa shox topdi, tog' echkisining shoxi. Juda ham katta. No, lekin svejiga o'xshabatdi. Bo'shlari chirib anaqamaganda. Dahshat lekin. Hidi ham hali sassaroq. Qanaqa ekan? Buni o'zi qanday bu ko'tarib yuribdi buni deyman-da, qaranglar. Qanday buni kallasida ko'tarib yuribdi, вообще. Yana mana bunaqa cho'qirib yuradi-ku ular. Bularni olib ketsa bo'lmaydi bu yerda, bu tabiat, shunda o'zini tashlab ketadi mana shu yerda. Turgan joyida. Hozir sizlarga katta oyoq izlarini ko'rsataman. Mana ham cho'tki oyog'ini tirnoqlari qo'ygan. Mana shu yerda aytaman-ku, shox. Mana shu yerlarda balkim ushlab qolishi mumkin. Mana shu yerdan yuribdi-da u. Balkim seni ko'rayotgan bo'lishi ham mumkin. Oyog'ini qatdan bilsanglar bo'ladi, mana bunaqa, bu yog'i 3 kunroq bo'ladi, mana. Biz mana shu yerda uxlaganmiz yana. Lekin tog' echkilari bu yerda bor, ko'rdinglar, mana bu yerda shox. Menimcha shu shoxni ham o'sha ayiq yegan, echkini. Mana shu yerda ular qor tagiga, toshlarning tagiga bekitib qo'yadi, chunki shoxda hozir shoxni oldida skelet yo'q-da. U odatda bekitadi. Men boya aytdim, shoxda go'shtlari hali chirimagan. Mana shu yerda ayiq yuradi. Shu yerda bor. O'zi balkim ko'rib qolishimiz mumkin. Yaxshi ham biz 6 kishi biz.